Timur Rais Show. Obuna bo'ling. Mana shu safarda mana shunaqa ishga qo'yganman. Turinglar. Madina opa 1 minut. Madina opa 1 minut. Lekin Rais Show hozir emas. Men borku yakshanba kuni kamerada chiqib gapirmoqchiman. Chunki hozir ertalab bizda 6 ishga ketyapman, ishga. Pro'ringa ishlab. Hozir ishga ketyapman, hozir emas. Yakshanba kuni gruppangizga kiraman. Bemalol kamerada chiqib maqsadim men dushmanlarimdan qasos olish. Chiroyli muomala qilib, O'zbekiston xalqidan kechirim so'rab, video murojaat qilib, nimaga shu sababga, nimaga shunaqa qildim? Mana shularni o'sha paytda ma'lumotini bilmasdim, lekin hozir bilaman. Ana endi advokat yo'lladi. Men sizga dashi dokument ko'rsataman. Advokat yo'lladi. 2 oydan beri burku o'sha oilamni so'kkan, qizingni skay, qizingni unaqa qilay deb haqorat qilganda ular голосовой tashlagan. Ko'chalarni ko'rsatgan. Mana men Samarqandga keldim deb голосовой jo'natib 9 yoshli qizingni anav deyapti-da, nima qo'pol bo'lsa, amini semirtirib tur, men boraman sizga mana shunaqa deb haqorat qilyapti. Keyin men ham yibanuti bo'lganman o'sha paytda. Keyin nima bo'ldi? Rezultat ular suvdan quruq chiqdi. Men qidiruvga tushdim. Endi uyimga qayta olmayapman. Ko'tim yonyapti, alam qiladi menga. Men Amerikaga bu yerda bir umr kelish maqsadim yo'q edi. Men 5 yil 10 yil ishlayman, soqqani qilaman, ketaman deb o'yladim. Menga bu davlat kerak emas. Ana shu narsani hech kim tushunmaydi. Hamma bu ataylab kitobda yo'qib Amerikani fuqaroligini olmoqchi edi deydi. Hozir meni qidiruvda olib tashlasin, bir 5 yil 10 yilda shunday O'zbekistonga boraman. Men topgan pulimni O'zbekistonda vlojet qilib investitsiya qilmoqchiman. Menga mana bu davlat kerak emas. Bu yerda jinoyat qilib yotibdi, bir mehr muhabbat yo'q. Odamlar nasha, narkotika, hamma narsa unaqa. Uka, 1 minut eshitib. Oddiy holat bo'lgan. Uka, 1 minut eshitib tur. 1 minut eshitib tur. Bu sendan battar ham so'kkanlari bor. Mana Gentrafara bor yo'q, 3 yil srok oldi. Senga qronda tepsan, u вообще hamma narsani ko'tga urib tashladi. Isoni xudo deb o'rdi. Bu agar advokatni animat qilsang, agar haqiqat sen tarafda bo'lsa, mumkin eng kamida mumkin 1 yil o'tirarsan. Baribir endi bu qilgan ishga endi javob berish kerak по-любому. Lekin baribir yuridik taraflama buni advokatlar hal qilgani yaxshi. Chunki men blogerman. Blogerlar hech nimani hal qilmaydi. O'zlaring bilasizlar, qonunchilikda blogerda gapi bilan emas, advokat, yurist, prokurorlarning gapi bilan ish bo'ladi. Bo'lsa bozor kuni, yakshanba kuni bo'lsa intervyu olamiz. Yo'q, advokat meni qutqarish uchun emas, ana ular meni oilamni so'kkani, keyin ularning ichida prezidentni so'kkani bor. Bittasi borku dindor edi, dindan chiqib mazhablarni so'kkan, Allohni so'kkan. Ular 4 kishi, 5 kishi edi. Ikkitasini dindan chiqdi. Qarang. Ana shularni endi men qamatmoqchiman. Siz ularga qarshi nima qilyapsiz? O'shani o'zingiz qilaverasiz. U narsa emas. Sizga biz o'zimizni nimamizni, masalan, o'zingizni gapingizni hal qilsangiz, masalan, shu islom dinidan shu musulmonlarni so'kkaningiz, Qur'on kitobni yoqib yuborib, tualetlarga tashlaganlaringiz uchun, masalan, uzr so'rasangiz, o'zingizga yaxshi yana. U Ana o'shani qilmoqchiman, ha? Bo'ldi bo'lsa, bozor kuni sizni kutaman. Faqat hissiyotga berilmasdan spokойно gaplashavering. Men juda yo'q, men borku kameraga chiqyapmanmi, o'sha borku o'zi bahs qilmayman. Вообще diniy bahs qilmayman. Chunki men xudo bor, xudo yo'q qilib o'tirishni yoqtirmayman. Menga вообще yoqmaydi bunaqa bahslar. O'sha paytda to'g'ri 6 oymi, 7 oy oldin kelganimda, men bu yerda Ibrohim Ahmed 3-4tasi link tashladi, so'k dedi. Kirdim. So'kishib, baqir chaqir bo'ldi. Shundan keyin nimasi qiziq dedim, chiqib ketdim. Tamom. Qolmadim-ku, necha marta o'zingiz lichka tashladingiz. Dedingiz, men gulfalaringiz qiziqmas, men gaplashaman dedim, qochib ketdim. Men tashlamaganman. Mendan lichka ochib olishgandi o'sha paytda. Chista meni nimamni suratimni qo'yib olishib, haromlar lichka ochib olishib, shunaqa ish qilishgandi pidarazlar. Bo'ldi, nima Bitcoin? Bo'lishi mumkin. Nima? Bozor kuni bo'lsa, yakshanba kuni gaplashamiz inshaalloh. Birontani savoliga javob beraman desangiz, beravering. Kimni savoli bo'lsa, bersin. Sizni savolingiz. Bu yerda ko'p o'tirsam urush bo'ladi, so'kasizlar, keyin men ham bir narsa deb so'kib qo'yaman, keyin вообще planlarim buzilib ketadi. Meni maqsadim shu siz bilan unaqa intervyu berib, bo'lgan voqeani aytib berish, xalq haqiqatni bilsin. Faqat men emas, ular ham meni shu ahvolga tushishimni tushunsin. Chunki ota-onam hajga borgan, Makka Madinaga ota-onamni ichki ishlar 4-5 martalab 15 soat, 18 soat отделениyaga olib borib boshini o'g'ratib tashladi. Yosh katta, dadam 63-yil, ayam 68-yil. Kichkina yosh militsiyalar olib borib 10 soat, 13 soat sizga bir savollarim bor. U savollarim sizga foydasi tegishi mumkin.
Bo'lsa bozor kuni nima qilaylik, gaplashaylik hozir. Ha, bo'ldi, Men bo'ldi. boshqa Bo'pti. temada edim. Mayli. Bo'ldi, Siz bo'ldi. to'g'ri chiqing bo'lmasa. Katta rahmat, salomat bo'linglar. Ming bor uzr. Burgut ketqolmay Labay. tur, burgut ketqolmay tur, 1 minut. 1 minut. Men burgut emas, o'sha bitcoinman, mana. O'zimning nickimdan kirib. Avvayni qilasiz banda. Ana bo'pti, bilet, salomat bo'linglar. To'xta, bitcoin, to'xta, gapni eshit. Mayli, Alloddin, bozor kuni gaplashamiz. Ha, eshitaman. Yo, bozor kuni sen bilan gaplashadi-da bu, biz bilan gaplashmaydi. Sen bilan hozir masalasini hal qilib oldi, ya bozor kuni gaplashishga. Men prosta savolim bor, hech kim bilan urushish niyatim yo'q. Mayli. Aytavering. Men savolingizga javob beraman, menga farqi yo'q. Ha, endi qara, hozir mana aytding-ku, o'sha paytda men Qur'onni yoqishni noto'g'riligini, buni bilmardim, endi xabarim bor deyapsan, to'g'rimi? Yo'q. To'g'ri tushundimmi? Ularni Ha? oilasini, Yo'q, ularni familiyasini, tushunmayapsan, otchasini qara. bilmasdim. Shuning uchun kitobdan qasos oldim. Endi esa Yo'q, ularni ma'lumotini bilaman, lekin yo'q joyda qidiruvga tushdim. Ha, yo'q, gapni eshit tur. Qara, mana senga savol berdim. Qur'onni yoqish noto'g'riligidan xabaring bormi yoqqan paytingda? Yo'q, u narsani bilaman. Shu narsa og'riq berishini bilganim uchun ularni oilasini rasmini topolmadim. Shuning uchun kitobni ushlab oldim-da. Ular mana oilamni oldi, endi ushlab qarab tur. rasmini. Qarab tur. Bitta narsani eshit. Har qancha kechirim so'ra, har qancha boshqa qil, biz bandamizda. Bizda ehtiros bor, emotsiya bor, boshqa bor. Kerak bo'lsa 100 kelib qoladigan bo'lsak, bashariyni yorvoradigan holatdagi odammiz biz. Lekin Allohning qahridan qo'rqdim. Allohning qahridan qo'rq. Jon xalqimga kelguncha tavba qil aynan qilgan ishingga. Bu yoqda dunyoda qiladigan ishing boshqa narsa, lekin oxiratda javob berishing juda qiyin bo'ladi. Joning xalqimga kelguncha tavba qil. Bo'ldi, men mana tavba qildim, bir marta kechirim so'radim bilan qolib ketmagin. Joning xalqimga kelguncha tavba qilaman. Allohdan kechirim so'rang, bandasidan emas, bandasi qilgan narsa. Allohdan kechirim so'rash. Allohdin aka, men 100% javob beraman. Yakshanba kuni bu kim edi? Buni xitrligiga shu darajada ishonyapsiz. Juda xitr bola bu. Mana hozir kameraga chiqdim. Yakshanba kuni kelaman. Men o'zimni planimni, o'zimni vazifamni dushmanlarimdan qasosimni olishim kerak. O'zimni oqlayman. Bu men uchun foyda. Men Temur rais qarasam, ertalab tursam bloklagan ekan. Mana kamerada ko'rinyapmanmi? Bloklagan ekan. Bila dedim, endi nima qilaman? Kimni oldiga boraman dedim. Efirga kirdim boya. Golga 13 bo'lib kirdim. Keyin sizlar o'qishda qiynaldilaringiz, burgutga almashtirdim. Atalab sizlarga oson bo'lish uchun. Keyin kirdim-u, eshitib o'tirdim. Ovozimdan tanimadilaringiz, "Hay mayli" dedim, "Gapiraversin" dedim. O'zlaringiz bilan salpal urushdilaringiz, kimdir kelib urushmadi. Eshitib o'tirdim. Mana kameraga ham o'zib chiqdim, qo'rqganim yo'q. Meni maqsadim o'zimni planimni bajarish, haqiqatni bilish. Nasimxonov keldimi? Nasimxonov meni oldimga men necha marta Nasimxonov, Qilichbek G'affarov nechta blogerlarga yozib chiqdim. Bo'lgan voqealarni hammasini aytib beraman desam, hammasi qochadi. Nabarot, men qochishim kerak. Nabarot blogerlar yig'ilib kelib, "Gapir, nima bo'ldi? Aytib ber" deyish kerak. Men qochishim kerak qo'rqib. Nabarot, men o'zim kelyapman, men qochmayman. Yakshanba kuni 100% kelaman. Hech qayerga qochmayman, qayerga qochaman. Xohlasangiz yakshanba kunigacha har kuni yakshanba kuni kelishdan maqsading xalqdan uzr so'rashmi yo xalqqa nima bo'lganini tushuntirishmi? Dvobadnom. Bo'lgan voqeani aytib berib, kechirim ham so'rash. Bo'lgan voqeani bizga aytib berib, yana Allohning dinini, Alloh tomoniga bo'lgan qarshi fikrlarni ko'tarib chiqishing bizga kerak emas-da birinchidan. Temur bilan xohlaganingdek gaplashib olamiz, gapni eshitib tur. Odamlarning oldiga kelib, yana qaytadan qo'zg'ab qilgan ishingni maqtanib gapiryapsan yo tavba qilib gapiryapsan, u o'zingni kallang bilan bo'ladigan narsa. Sen ishon bitta narsaga, joning xalqimga kelguncha, bo'g'zingga kelguncha tavba qil. Bandamiz hammamiz ham tavba qil. Hozir yana o'zingnikini prav qilmoqchi bo'lyapsan. Shtob haligi oilangni mana qanday tanqiddan, el yurti oldidagi gap so'zdan qutqarmoqchi bo'lyapsan. Odamlar hech narsa qilib bera olmaydi. Allohning qudratini olti odam hech narsa qilib bera olmaydi. Alloh xor qilganda bandasi bor qila olmaydi. Esingdan chiqarmagin shuni. Sen faqat tavba qil. Bo'ldi, bu narsani to'xtat, faqat tavba qil. Kavlashtirishni ham to'xtat, boshqa qilishni ham to'xtat. Faqatgina tavba qil. Tushundingmi? Unaqangi u yoqqa qil, bu yoqqa qilib o'zingni qiynama, mana qilib kameraga chiqib qolib, xuddi men o'ylayapmanki, yig'lamsirab gapirayotganga o'xshayapsan-da. Bu narsa senga foyda qilmaydi hech qachon. Chin ko'ngildan namoz o'qi, Allohdan so'ra, gunohlaringni kechirishini so'ra. Hammamiz
Allohdan gunohlarni kechirsin so'rashimiz kerak. Hammamiz gunohkor bandamiz. Sen lekin juda oshirib yuborgansan. Allohga qarshi chiqqansan, Allohga qarshi jang qilgansan sen. Bandasiga qarshi emas. Sen mushriklar qatorida bo'lgansan. Alloh kechirsin tavbalaringni. Musulmon bo'lib iymoning bilan o'lgin ilohim. Lekin kavlashtirma, bo'ldi, yig'ishtirma shu yerda. Senda qalasi mushrik deydi. Eng yaxshisi Bitcoin. Sizga zo'r maslahatim, mana Amerikada ham musulmonlarning masjidi bor-ku, bilasiz. Ana shu masjidga boring, bir 4 rakat namoz o'qing. Bir o'sha yerdan Allohdan o'sha masjidda so'rang uzringizni. Bu bandasi xuyna to'g'ri aytyapti mana Alloh. Yo, men borku prosta haqiqatni bildirish. Tushundim, xalqqa maqsadim shu. Haqiqatni tushundim sizni. Bo'ldi, gap yo'q, bozor kuni nima qilamiz? Gaplashamiz. Problema yo'q Bitcoin. Yo, men borku mobodo kamerada gaplashamiz-ku, men u internetga chiqishni xohlayman. Uni ota-onam ko'radi, O'zbekiston qo'shnilar, qarindoshlar ko'radi. U yerda men vobshe so'kmayman. Hattoki sizlar so'ksalaringiz ham borku, sizlar so'ksalaringiz ham o'sha paytda kelib chidab ham beraman, farqi yo'q. Yo'q. Hech kim sizni so'kmaydi, hammani qizlab qo'yamiz. Mana shu yerda ekranga chiqasiz, YouTube'ga qaratib qo'yaman. Bemalol xalqqa murojaat qilaverasiz. U problema yo'q, uni ulashda 100% ulab qo'yamiz. Prosta birinchi ochrat odamlardan emas, u Allohdan kechirim so'rayman. Mana Allohdan sizga zo'r gapni gapirdim birdan. Nima bilsam Alloh uchun. Mana Abror domla bilan urushgan edim, men ham Alloh uchun dedim. Mana yaxshi bo'lib ketdi. Allohni qo'yish kerak ertaga. Alloh taolo o'zi chevarzi. Bandasi qo'ygan narsa. O'z bilasizmi? Danni moment men masalan kechirim so'rayveraman-ku, qo'rqyapsanmi? Seni o'ldirmoqchiman. O'lishingdan qo'rqib kechirim so'radingmi? Dinga qaytyapsanmi? Qo'rqganingdan dinga qaytyapsanmi? O'lmaslik uchun qaytyapsanmi deb aytmaydi. Siz Amerikadasiz, mana bu Gentrafara Koreyada millionta o'zbeklar ishlaydi. Bittasi borib Gentrafarani bir shapati urdimi? O'ziga o'zi rol o'ynab, yolg'ondan buturkaga o'ttirdi, qilib, o'zini jo'ralari bilan shunaqa tema qilishdi, xalq rahmini keltirish uchun. O'tmay qoldi shunisi ham. Bilaman, u 3 yil bir oy o'tirdi. 3 yil bir oy o'tirdi, to'g'ri. Bittasi Sherxon degani 4 yil o'tirdi. Men bularni hammasini kuzatyapman. Qani qanchaga kirar ekanman deb ularni kuzatib, taxmin o'zim ham 3 yil 4 yil o'tirsam kerak borganimda. Shuni bilaman. Faqat lekin xalq bilsin, qarindoshim bilsin, nimaga men bu sababdan qo'shnilarim bilmaydi. Hamma o'ylayaptiki, sababsiz prosta tak men shunday qildi deb o'ylayapti-da. Men prosta sababini dunyo bilishini xohlayman. Ishonavering, dunyo sababini bildi. Mana bu zapis qildim hozir, shuni zapisni chiqarsam bo'ladimi? Rozimisiz? Roziman, chiqaravering. Bemalol, roziman. Men kameraga chiqdim-ku, o'sha yuzim ko'rinaversin. Meni planim lekin Bitcoin eng yaxshi yo'li sizga mana bu haligi ateistlar gruppasi bor edi, o'sha tangrichilarni. O'shalarda masalan ko'p meni adminlarim Lev profildan kirdi. Cherezchur so'kinib, haligi deb so'kinadigan haromlarni oldiga turaversang, o'zingga ham miyangga shu narsa oqib ketadi-da. O'zing ham shunaqa bo'lasan. Agar tavba qilayotgan bo'lsangiz, tavba qilgan bo'lsangiz, mana shunaqa gruppalardan, ateistiskiy gruppalardan, satanistiskiy gruppalardan lучше chiqib ketib, soqqani ketidan bilavering. Ota-onangizga pulni jo'nating. Yo'q, ota-onam ham Amerikada, hozir ota-onam ham Amerikada. Singlim ham Amerikada. Bitta ukam O'zbekistonda. Singlim pasport olgan, ota-onamni vasaydinini qilib chaqirgan. Ota-onam ham shu yerda, hammam shu yerda. Lekin bilgini guruhida, bilgoqon tangrichini guruhida dushmanlarim bor. Meni shu ahvolga soldirib, bahs qilmaydigan odamman-da, vobshe bahs qilmayman. Ularni deb qidiruvga tushganman. Endi men shunaqa udarlarni yeb taslim bo'lib chiqib ketsam, bitardikmi, bitta ateist kofir najasni deydi. O'shalar 4 kishi edi, aniqrog'i. İçidan ikkitasi dinsiz bo'ldi. Orada o'sha ikkitasi musulmon edi. Dinsiz bo'ldiki, Allohni so'kdi. Endi borku, men ham bitta ularni zvizda qilay, men ham bitta qasosimni olay. Maqsadim shu, tushunyapsizmi? Keyin shu o'zi o'sha narsani aytish, nimaga shunaqa bo'lganini. Ularni mana shunaqa qilganini O'zbekistonda qonun ishlamaydi. Men hayron bo'laman. Bilgini guruhda xohlagan odam kirib Allohni so'kadi, payg'ambarni so'kadi, kitobni o'qirsa mumkin, hamma narsa qiladi-yu, hech kim qamalmaydi. Nechta ariza yozdim? Arizalarim turibdi qo'limda. Men shu yerda o'tirib O'zbekistondagi advokatni yo'llab, men bu O'zbekistonda nima edi? Allohni so'kkan odamlarning ustidan ariza yozyapman. 12 sutka, 15 sutka, 10 sutka qamatmayapti-da. Ana shu uchun может быть borku intervyu bersam, может быть ichki ishlar keyin o'sha intervyuni kirib harakat qilarmikan deb o'yladim. Dokument turibdi, ariza berilganimiz turibdi. Kiber xavfsizlikka jo'natdik. Mana ertaga 2 oy bo'ladi. 7 mart edi.
ertaga 2 oy bo'ladi 7-mayda. Lekin borki o'shani zapislari hech qanaqa rezultat yo'q. $350 sarfladim advokatga. Endi xizmat haqqi oladi-ku. Lekin hech narsa rezultat yo'q. Nasimxonovga chiqdim, unisi bunisi ko'radi, javob bermaydi. Hayron bo'laman. Qanaqa bular? Bularga вообще qiziqmasmi shu tema? Zo'r tema-ku. 1 soat, yarim soat chiqib kamerada gaplashtsam, 3-4 ta shunaqa video qilsa, Ves O'zbekiston ko'radi, dahshat prosmotr bo'ladi. Mazza qilib foyda qiladi-ku deb o'yladim-da. Shuning uchun sizga aloqaga chiqdim. Keyin oxir-oqibat sizni taniganim uchun. Siz bilan mana shu yerda o'tirdik-ku. Ikkinchidan chista agar Abdusha kechirim so'rasangiz, bizning xalqimiz kechirimli, haligi mehribon xalq kechiraveradi. Lekin baribir yana men qaytarib sizga aytyapman, yaxshilab ikkala quloqingiz bilan eshiting. Birinchi ochra siz Allohdan kechirim so'rashingiz kerak. Allohga tavba qilishingiz kerak. Keyin o'sha mana xalq bu aytyapman ikkinchi o'rinda. Bizda islom dinida, musulmonlarda birinchi o'rinda Alloh va uning hukmlari turadi. U xalq 2-chi, 3-chi, 5-chi o'rinda ishonavering. O'shaning uchun Allohdan kechirim so'rang. Allohdan boya sizga rosa chiroyli narsani aytdi. Masjidlar bor Amerikada. O'sha ishonmasangiz borib domlalar bilan gaplashing. Mana shunaqa ishlar qilganman, tavba qilmoqchiman, tavba qildim desangiz, sizga podrobno tushuntirib beradi o'zi. Endi bizdan ko'ra sal ular aqlliroqda, baribir ahlilar, ilmi bor, Qur'onda nimalardan, oyatlardan sizga tushuntirib beradi. Nima xato qilgansiz, qanday qilib to'g'rilasa bo'ladi. Shu aytyapman-ku, tavba qilsin deyapman. Ha, bo'ldi, tushundim. Keyin blokni ochib qo'ying. Bo'lmasa sizni yoza olmayman-ku. Bo'ldi, hozir ochib qo'yaman. Men вообще bo'ldi, hozir zapisda o'chirayman hozir. Kasalga ketyapman. Keyin undan tashqari men hozir kechirim so'raganimdan keyin yana so'kaman-ku, u yana zapis bo'ladimi? Yana internetga chiqadimi? Yana ota-onam ko'radimi? Yana siqiladimi? Ves O'zbekistondagilar va'dasidan qaytdi deydimi? Aman tushundimanmi? So'kadigan bo'lsam, kechirim so'ramasam so'kish yaxshi emasmi? Kechirim so'rab, yana so'kib, kechirim so'rab, yana zo'rg'a o'zim kelyapman. Mana shu yerga kelishib foydalanyapman. Akim ikkinchi marta keyinda masalan kechirim so'rasam, undan keyin qanchadir vaqt o'tib, yana so'ksam, yana kelamanmi kechirim so'rashga. Keyin Temur nima deydi? Bori qol aytadi, qaytadi. Ayoldan farq emas ekan deydi. Menda o'zi bitta shans bo'lyapti. Men shansdan unumli foydalanib, shu bilan o'sha dushmanlarimdan qasos tutsam bo'ldi. Menga o'sha Telegramdan chiqib ketsam ham roziman. Endi qasos olishingiz qaysi tomonga o'zgaradi bilmaydi. Allohdan keyin mana buni bor-ku, buni oilasini hammasini so'kib, chiqarishib, bular qarochi mana shu tangrichini gruppalari, ateistlar gruppalari, bular ham musulmonlar bilan urush qiladi, ham bir-birini ko'tini ochish bilan ovora. Madina opa, esizdami sizlardan qanday biz kulaverdik? Sen haligi o'zlari ham men nima deyapman? Vallohi, billohi, tallohu, hamma musulmonlarning nomidan emas, o'zimning nomimdan. Alhamdulillah musulmonman. Ikki dunyo buni qiyomatda ham yoqasiga yopishaman men, buni qilgan ishi uchun. Вообще kechirmayman. Pashol naxuy bo'lib ket bu yerda. Men bu narsani bilaman. Sizlarda ta'sir qilishi, jahlingiz chiqishi, so'ksalaringiz ham menga farqi yo'q. Men o'sha intervyuni bersam, salomat bo'linglar, yaxshi bo'linglar deyman, ketaman. O'sha ungacha Temur raisning fikrdan qaytmasdan bo'ldi samimman. Maqsadim bitta shu. Yakshanba kuni Temur, yakshanba kuni domlani olib kiring. Domladan ham kechirim so'rasin. Bu Allohni so'kkan uchun, payg'ambarni so'kkan uchun bu Goluboy. Bunga gapirishni hojati yo'q. Gapirishni xohlamayman ham, lekin domlani olib kiring. Domla o'zi isloh qilsin. Bunaqa ko'tlar, bunaqa Goluboylar, umuman bunaqa geylar, bunaqa bespantolni, odamga o'xshagan mavjudotlar umuman kerak emas. Даже bu yerdagilarni xarab qilib o'tirish ham kerak emas bunga. Bunaqalar shu darajada tulkiki dumini yalagan, даже o'zini otasini, onasini sotadi bunaqa itdan tarqagan haromi, bepayshanba tug'ilganlar. Temur rais ana Abror Muxtorali domlani lichkasi menda bor. O'sha lichkasini keyin to'xtasam biron joyda, hozir zarurli mashina haydayapman. Sizga tashab qo'yaman. Abror Muxtorali domlani xohlasangiz chaqiring. O'sha domla bilan birgalikda bo'ladi. Moshbit chiroyliroq chiqar, moshbit yaxshiroq bo'ladi. Domla bo'lsa zo'rroq bo'ladi. Ko'raman, rozi bo'ladimi, bo'lmaydimi, biron narsa deyapman, taklif qilib ko'raman, harakat qilib ko'raman. Lekin rozi bo'ladimi, yo'qmi, unisini men bilmayman. To'g'ri. Men ham bilmayman-da, o'shaning uchun ko'ramiz. Temur sizga ham yaxshi bo'ladi, lekin domla kirsa o'zingiz ham sallali bo'lasiz-da, yonida bo'lasizlar bir-biringlar bilan.
Ko'ramiz endi domlar o'zi bo'ladimi bo'lmaydimi ko'ramiz. Vaziyatga qaraymiz bolalar. Mayli bolalar, boshqa temalarga ham o'taylik. Boshlarim og'rib ketdi bu temalardan. Bo'pti bo'lmasa. Men ketdim, salomat bo'linglar, yaxshi o'tiringlar bo'lmasa. Xayr, lichkadan blokdan chiqib qo'ying, bo'ldi. Mayli, salomat bo'ling, mayli. Aha, mayli, rahmat, katta rahmat, salomat bo'linglar. Kechirasizlar.